o genri diydor ota odatdagidek ishdan kech qaytdi horg'in gavdasini arang sudrab ostona xatladi bo'sag'ada mijja qoqmay ko'zlari to'rt bo'lib uni intak kutayotgan 5 yashar o'g'li qarshi oldi salom dada dedi u quvonchdan ko'zlari porlab salom bo'talog'im haliyam yotmadingmi yo'q deya javob berdi bola va sabrsizlik bilan so'radi dada maylimi sizga savol bersam mayli qani eshitaylikchi oromingni o'g'irlab allamahalgacha senginai yo'limga intizor qildirgan qanday savol bo'ldi u bir soatda qancha pul ishlaysiz ko'zlarini pirpiratib bolalarga xos sodda samimiyat ila so'radi bolakay besh yashar bolaning kutilmagan savoli otani tang qoldirdiyu turib turib jahlini chiqardi bemahalda boshqa bo'lmog'unroq savol topolmadingmi qolaversa bu sening ishing emas shumtaka dada iltimos men shunchaki bilmoqchi edim ayta qoling bir soatda qancha pul topasiz oyoq tirab oldi bolakay bolaning hukmi podshoning hukmidan ustun emasmi ota qarisi javob bermasa bo'lmaydigan jovdirab tikilayotgan beg'ubor ko'zlar bilan nigohi baqam tikilganida ko'ngli iydi va bir soatda yigirma dollar ishlayman qo'zim deya javob qildi u bolasining boshini silab yashasin qichqirib yubordi kichkintoy dada menga o'n dollar qarz berib tura olasizmi bunisi hammasidan oshib tushdi va darg'azab otaning sabr kosasi to'lib ortiq jahlini tutib turolmadi iye tag'in yana nimani o'ylab topding qayerdagi keraksiz o'yinchoqlarni sotib olishim uchun dadam o'n dollar beradi deb o'ylasang chuchvarani xom sanabsan qani hoziroq o'rningga borib yot oxirgi paytlarda qanchalar xudbin bo'lib ketganing haqida bosh qotirib ko'r men har kuni betini mehnat qilaman va jonim halqumimga kelib arang uyga qaytaman sening xarxashalaring va injiqliklaringni ko'tarishga tobim yo'q miltirab tikilib turgan ko'zlariga yosh qalqdi bolakay indamay ortiga o'girildi charchagan ota dam olgali o'rniga cho'zildi biroq har qancha horigan jismonan ezilgan bo'lmasin hadeganda ko'zlariga uyqu uynay demasdi asablari dosh bermay bolasiga noo'rin baqirgani uchun ko'ngli buzildi tun yarmigacha uxlamay topgan savolini qarang qiziq o'n dollar unga nega kerak bo'lib qoldi ekan shu yo'sinda oradan bir soat o'tdi ota u yoniga ag'darildi bu yoniga ag'darildi lekin ko'zlari ilinmadi bu turishda saharga dovur uxlolmasligini anglab o'rnidan turdi hovurdan tushgan ota sokin o'y surar ekan chindan bolam shu o'n dollarga muhtoj bo'lsa men jigar go'shamni gapini eshitmay turib kutganini ham ro'y xotir qilmay urishib berdim deya ko'ngli hijil bo'ldi u o'g'lining xonasi tomon yo'naldi eshikni sekingina ochib uxlayapsanmi bolajonim deb so'radi yo'q uyg'oqman dada senga nisbatan nohaqlik qildim qo'pollik qilganimni tushundim mendan xafa bo'lmadingmi ba'zan kattalar ham xato qiladilar mana senga o'n dollar endi eskiginalarni unutamiz bola pulni qo'liga ham olmay chopqillab borib yostig'ining ostidan bir dasta g'ijimlangan pullarni chiqardi o'g'lining harakatlarini sukut saqlab kuzatib turgan ota hayratda edi shuncha puling bor ekan mendan tag'in o'n dollar so'raganing nimasi bo'talog'im pulim borlikka bor ya ammo yetmasdida mana endi yigirma dollarim bor dada men bir soat vaqtingizni sotib olmoqchiman ertaga uyga vaqtliroq ok keling birga ovqatlansak devdim ingliz tilida shahnoza rahmanova tarjimasi